Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib borganlar. Namangan Chortoq viloyatiga samovarlarimiz yetib keldi mana. Леса ham заказ berishgan edi, леса lar ham olib kelib berdik. Mana обратка samovarlarimiz 1,5 tinkalik 2 million 600 ga yetib keldi mana shu yerga. Xo'p, леса larimiz bir komplekti 700 mingdan. Yo'l kirasi отдельно bo'lardi. Bir komplekti 700 mingdan. Mana bunday karetalar ham olib kelib berdik. Bular 670 mingga yetib keldi. Xo'p, karetamiz eni 1.40 ga 2 metr. Choki ham yo'q, краска lari ham hamma yo'q zo'r. Лист lar вообще yangi лист. Karetamizga mana 6 komplekt лист olib kelib berdik. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ bera olasizlar. Bizni manzillarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani. Samovar, леса kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli narxda chiroyli qilib beramiz. Samovarlarimiz доставка si ichida 2 million 600 ming. Viloyatlarda любой joyga yetkazib beramiz, O'zbekiston bo'ylab. Barchalarga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.